Tap tap parda tap yugrek shabahatke tap parda tap tap parda tap qorom shabirkanga tap parda tap tap parda tap yugrek shabahatke tap parda tap tap parda tap qorom shabirkanga hazirga vaqtda kerak tezrak sur ish ishlarga olasha vaqtim bitta tanglar qortayib bitta hazirga vaqtda kerak tezrak sur ish ishlarga olasha vaqtim bitta Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.